Assalomu alaykum, hurmatli Svarka uz Qo'qon obunachisi. Bugungi video обзор larimizda kemping сварочный apparat so'ragan akalarimiz uchun Uragan brendidan 600 amperlik, 750 amperlik hamda 1000 amperlik Uragan brendiga tegishli kemping svarka apparatlarimizda qisqacha video обзор lari hamda narx-navolarini aytib o'tib ketamiz. Ungacha kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilariga arzon narxlarda qilib beramiz. Uragan brendidan 600 amperlik kemping сварочный apparatlarimizni ikki xil modellaridan yetib kelgan, eski modellaridan hamda yangilangan versiyalaridan olib kelib qo'yganmiz. Apparatlarimizni ko'rishlaring mumkin. Ikki xil funksiyalari mavjud bo'ladi. Kemping hamda электронный funksiyalari mavjud bo'ladi. Apparatimiz ikkitasi bittalik variantlarda bo'ladi. Kemping hamda электронный svarka qilishga mo'ljallangan 600 amperlik Uragan brendiga tegishli apparatimizni o'zini tablolari mavjud bo'ladi. Bemalol amperajlarini, регулировка larini qilib ishlatsalaring bo'ladi. Bu bo'lsa o'zini sim chiqaradigan tugmachalarida ham mavjud bo'ladi. 600 lik apparatimizni yangilangan versiyalari qanaqa bo'ladi, qanaqa yangiliklar kiritilgan, shuni sizlar bilan ko'rib o'tib ketamiz. Ko'rishlaring mumkin, ust hajmlari ham bir xil bo'ladi, lekin ichki sxemalari, amperajlari bir xil bo'ladi. Apparatimizga профессиональный deb yozib qo'ygan, kemping svarka qilishga mo'ljallangan elektrod hamda kemping svarka qiladi. O'zini voltlarini hamda amperajlarini bemalol регулировка larini qilib ishlataverasizlar. Eski modellarida bo'lsa faqat amperajlarini ko'rsatib turardi, регулировка qilib ishlataverardilaring. Bunda bo'ladigan bo'lsa, o'zini volt toklarini ham ko'rsatish funksiyasi qo'shib qo'yilgan. 750 lik modellariga bo'ladigan bo'lsa, o'zini tablolari mavjud bo'lmaydi, chiroqchalari yonib turadi apparat yonganda hamda o'zini регулировка larini quloqchalaridan bemalol qilib foydalansalaring bo'ladi. Apparatimiz 0.8 lik hamda 1 lik simlarimizni eritib berishga mo'ljallangan. Электронный funksiyalariga keladigan bo'lsak, 3 likkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib beraveradi. Uragan brendiga tegishli eng katta kemping сварочный apparatimiz 1000 amperlik variantlarda bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, oldida o'zini garantiya qog'ozlarigacha yopishtirib qo'yilgan, o'zini logotiplari Uragan brendiga tegishli профессиональный original сварочный apparatimiz. Apparatimizda ham o'zini tablolari mavjud bo'lmaydi. Shu ko'rib turgan chiroqchalaringni bemalol tokka ulaganlaringda yonadi. Apparat ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin. Bu apparatimizda bemalol 1000 ampergacha bo'lgan kuchlanishda boriga qo'yib olib foydalansalaring bo'ladi. Kemping simlarimiz 5 kilolik variantlari bemalol tushaveradi. 5 kilo, 4 kilo, 3 kilo, 1 kilo, yarim kilolik simlarimizni qo'yib foydalansalaring bo'ladi. Simlarimizni gazli hamda bezgaz ko'rinishlarda eritib berishga mo'ljallangan bo'ladi. Kimga shunaqa kemping svarka apparatlaridan kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Kanalimiz obunachilariga arzon narxlarda qilib beramiz. Undan tashqari bezgaz kemping svarka apparat so'ragan akalarimiz uchun bulardan ham yetib kelgan do'konimizga, uyga, xo'jalikka ishlatish uchun yoki kichkinaroq ishlab chiqarishi bor akalarimiz uchun 0.8 lik, 1 lik simlarimizni eritib beraveradi. Bezgaz ko'rinishdagi simlar tushadi, ko'rishlaring mumkin. 1 kilolik, yarim kilolik simlarni qo'yib bemalol foydalanaverasizlar. Gaz ulamasdan foydalansalaring bo'ladi 250 amperlik variantlarda. Ko'rib turganlaringdek, barcha turdagi assortiment svarka apparatlar biz do'konimizda mavjud. Kelaverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib заказ bersalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка larini kelishtirib, chiroyli hollarda qilib beramiz.